Hammaga salom do'stlar, sizlar Minecraft kanalida, Minecraft do'stlar. Do'stlar, anchadan beri ustim bilan video chiqmagandi, agar bilsanglar. Juda ham ko'p vaqtdan beri chiqmadi. Mana bugun bizada bir do'stimiz kommentda yozgan ekan, kim bilan video bugun? Arnold do'st bilan bugun video bo'ladi-da. Mana o'sha komment yozgan odam, albatta mana xursand bo'lasiz deb umid qilaman, shu videoni siz uchun chiqardik. Endi like'larni deb yoritasiz. Bizada yana bizani ustim a'zomiz eng aktiv. Bahodirgami? Da, mana vaqti ko'p videolarda bizdan qatnashar gap yo'q. Ana etapda obunachimiz bor ekan, u bilmadim. Xo'p, potato deb yozinglar, kiringlar potatoga. Do'stlar, obuna boshlaysan chiqamaydi. Albatta. Opa, battle bo'lyapti bu yerda. Potato degan. O, men yutdim. Tebay qaylar, battle da men yutdim. Hozir bu yerda boy ketamiz, biz вообще boy ketamiz. Nu hali bu yerda million pul ishlasa kerak. Endi hozircha pakashlar bilmadim qancha bo'ldi, nu juda ham ko'p pulim bor. Kimdir o'yindan chiqib ketdi. Bir. Nol. Yana kimdir chiqib ketadi hozir. Hop, kimdir chiqib ketdi yana. Kartoshka menda bo'lishini xohlamagan bo'lardim. Kartoshka o'yini bu. Hop. Vay, yutqazdim. 10,000 dollar berdi bu uchun. Nu, yaxshi o'yin bo'ldi. Da, endi o'zimiz uyimizga qaytamiz. Ne? Xo'p, hozir men qancha pulim bo'lganini aytaman sizlarga. Yo'q. Boshqa opa Так, hozir bor. Включить. 62864 dollar. 62000 pulim bor. Vashi gap. Da, Serverda gap. Boyib ketishi yo'lda dursin, millioner bo'lib ketamiz uni. Da. Sizlarda qanchadan pul bor? Endi 3500. Chuta menda pin bo'lyaptimi yo'q ili server bug bo'lyapti. Sizlarda serverda qochish bo'lmayaptimi buglar? Yo'q. Ha, menda qolyapti ekan hozir 1 minut. Resurslar bu narsalar kerak. Nima kerak? Oyna bo'ldi hozir beraman. Ok, shopga kiramiz. Shop. Ha, endi to'g'ri yozdim. Shop bloki. Stiklo. Bir sag etadim. Da, yetadi. Xo'p. Netga kiramiz. Bir sag. Mana bir sag. Okay. Glaza 960 dollar. Okay. Hop, pek. Anılar yom sardı. Lapata yom. Lapata? Ne, lapata geldi. Sıra sıra. Tamam, ben kapı vereyim. Benim. Okay.
Ha, ketyapman, pastda edim. Mana. O'p, rahmat. Bir sakin loyka bu. Ne uchun ko'pchilik loy deydi? Da men ham tepaga yuqraman, u bunker bo'lib turadi bassay. Tak. Bizga yo'q. Sroshni bolta kerak. Men uyim qatdagi tushadigan, abu. Brom resurs kerak bo'lsa menga aytinglar, menda pul ko'p, olib beraman o'zim. Menda bor, beraymi? Qolmagan. Mana keyin pastga. Tak, men nimadir yasamoqchi edim, esimga tushib ketdi. Срочно менге ягач берип турин так раз. Ягач? Мана. И бир дона эмас э, көп керек. Башка, башка. Аз бер. Аш. Ягач бар мы как раз? Керек баходир. Yetib qolsa kerak. 32 ta uncha. Yo. Yo, ortib qolsa beraman. Nima kerak sizga o'zi? Amas. Yo, nimaga? Mana Minecraft o'zi yozish kerak. Naqa deng-da, mang. Amas desa so'rasiz beraman. Mang. Yo, kerak Minecraft. Menga ham sen sizga. Ayo. Menga tushib qol. Men. Eroni. Mana. Nima qilishdi emas? Ha bo'pti. Tak, endi mazmun olamiz. Opa. Opa, bakana. Ha. Bolta kirka kelamizga. Juda kuchli bug bo'lyapti bu yerda. Sunduq ochmayapman. O'zim sunduqim. Endi bech chiqib yog'och chiqamiz. Men tipa sal kitaysi qib yuqraman. Endi Hop. Hop. Polni suruyadi birinchisida bu, ikkinchisini hal chiqaramiz. Ana bak, ana bak, mana bak. Qani meni yog'ochlarim. Do'a, bu video uchun albatta obuna bo'lib, like bosib o'tmanglar. Davomini necha likdan keyin chiqaramiz? 50 ta. 50 ta, 50 likdan keyin chiqaramiz. Da. Bo'ldi, 50 ta likni bersanglar, albatta davomini chiqaramiz. Menga farq yo'q. Chiqsa bo'ldi deng. Bitta batun bo'lmayapti.
battle boy bo'ldi, no yana ko'proq bo'lish kerak, chota bo'lmayapti. Kerakmas payti. Kuyib o'tdi, kerak payti bo'lmaydi. Pöp oynatken de böyle şartada bugün paytta ve bat var asıl kubu olur. Haa, şuna kırbı midingen paytlarda aynen battle başlamak olur. Logika Minecraft. Opa. Bo'ldi вообще. Ustimiz quramiz, короче. Idea shu bo'ldi. Xo'sh. Yog'ochlar yig'ildimi? Nu 1.5 sak bo'lsa ham. Alma tarqatdik. Ha, razachalar qildik, rasa ko'p. Pashti 1 sakka yaqin almas tarqatdik. Kiyimlar berdim, keyin men bittasi bedro kiyim tarqatdim videodan keyin. Bedro kiyimlar berdim, almazni kiyimlar berdim, keyin oddiy kiyimlar, lazuritlar, ko'p narsa berdik, sochdik, rasa bu. Maza qildik. O'yinchilarni xursand qilsak. Ha, bir xursand qilaylik. Bo'ldimi, yig'dinglarmi, yetadimi? Menda pushtaku 7 ta bo'l. 7-3 agere yoruluyla. Bak, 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 bak. Yo, anı kocaman, menge tepe taşıyılar. Ta tekis çoğuydu ama tipe. Şu tal tekisler lazım bula. Şu tekisler şöyle kuramız. Tepe. Mali dostlar, şumulan bizani video şundan ibaret edi. Nu? İkinci kısımda görüşkünce hamenge hayır. Bugün ben bilen. Arnold Tuz mu oldu dostlar? De Arnold Tuz ve... Albatta dostlar. Ha, kengi kısmı, ikinci kısmı 50 talaktan genç kadı. Aşkı üstümde uyunu kuramız. Koordinatları eslap koylu. Eslizde şotka gelip korosla. Serverde Mineskar. Mineskar server apisaneden turup da IP port hamas bemola kırp korşuyla mümkün. Albatta komentariyda Arnold va Bahodir kanalini qoldiraman. Obunani unutmanglar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.